Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Bugungi videomizda biz yangi videolarning davomini olamiz. Albatta, yaqinroq joylashgan bo'lsa, kanalimizni boshladik, aka salomlashib qo'ying. Assalomu alaykum hammaga. Tinchmisizlar? Mana bugun bizni boshlab oldi. Yomg'ir yog'oribdi ertalabdan mana. Mana keshani o'ldirib yuborsak. Kesha. Ha, boshladik bolalar. Biz o'tgan safar uyimizni qurayotgandik, endi davom ettiramiz buni. Да, davom ettiramiz Alloh. Так, mana bu yerga pechka mechkalarni qo'yib tur. Narsa Pechka. pishiraylik. Ha, uni boshqa joyga olib o'tish kerak. Uzr aka, urib oldim. Oldimda nima bor edi? Mana Tezroq qur Azilloh. sekin quramiz. Unga bir ko'mir bermaysanmi uka? Kimga? Unga bir ko'mir tashlab qo'ymaysanmi? Nega? Ovqat pishirishgan. Ha, Hozir, hozir. ko'mirmi, taxtami? Ko'mir foydali. Bo'pti. Men qo'ydim o'zim ko'mirni. Yo'q, men qo'yaveraman. Ha. Mana go'sht, tovuq, qo'y go'shti bor ekan. Qo'y go'shingiz bo'lsa siz ham qo'ying. 10 ta qo'y Polni ham go'shtim bor, qilib tashlash 10 ta, kerak. 10 ta. Siz ham pol qilasizmi? Daraxt tashlasam. Давай, давай. Daraxt chopib kelmaysizmi siz? Daraxtimiz yetmaydi Yasa ber lekin. Kirka. Topor. Topormi? Birinchi Hop. yeb olayman. Nechta, bittami? Ikkitami? Bitta ber. Mana, to'xtab turing, lekin mana. Nima bo'lyapti? Siz urib yuboramanmi? Bolalar, albatta kanalga obuna bo'linglar va videoga like bosinglar. Bizga anaqa ham kerak lekin. Ota nima edi? Nima? Qum bor, qum. Shu bizga qum kerak. Nima qilasan qumni? Oyna qilinadi unda. Obbo. O'zing kirka beravmiding? Yo'q, keyin yangi yasab bergandim. Anaqa olib keling. Qayerdan olib kelding? Qum. Graviymi? Yo'q, qum, qum bor-ku. Qum qayerdan topaman? Cho'lda bo'ladi-yu qum. Mana shu, ana suv atroflarida ham bo'ladi qum. Voy, bu yoqda yo'q ekan lekin. Sal mametroqqa borish kerak. Chetrog'i. Hali uxlab bo'lmayaptimi? Ha? Uxlab bo'lmayaptimi qarachi? Yo'q, hali uxlash anaqa bor ekan hali uxlashga. Yomg'ir tezroq o'tkazib yuborsa yaxshi bo'lardi. Hech qayerda qum ko'rmayapman lekin voy. Oynani endi qanaqa yasaymiz? Qumni ko'rsam yaxshi bo'lardi. Mana qum emasmi? Yo'q, daraxt ekan u. Pastimizda qo'y. Qum yo'q-ku cho'ta. Siz bunaqa daraxt chopyapsizmi? Qanaqa daraxt chopyapsiz? Har xil. Menga oqidan kerak-da, shunday. Chunki oqidan quryapman uyni. Oqi kerak emasdan bu. Yo'q, anu jigarrangni ham olib kelsangiz bo'ladi, faqat undan uy anaqa qilmayapman, undan qilmayapman-da uyni. Oq daraxtdan bo'lsa iloji boricha zo'r bo'lardi. Hop, daraxtimiz bor пока что. Zonasi bor menimcha hozir. Nima narsa? Короче, sunduk bor-u, o'shani lodkaga qo'yib jo'natsa bo'lar ekan, adashmasam. Uxlab olmayaptimi hali? Hozir. Voy. Voy, voy. Yo'q, hali uxlab bo'lmayapti. 42 ta yetadimi daraxt oq? Ha, yetadi. Ha, bitta katta oyna qilib qo'ysak bo'lmasmikan? Man senga, man senga. Oh, ancha daraxt. Ikkitali ekan. Menga topor kerak hozir. Oh, qornim ochib Uzr, uzr, uzr. Tak. Porlig'osmi yaxshi? Menga anaqa yasab ber. Nima? Anaqa oti nima edi ya? Taxtami? Taxta emas. Nima, nima, nima? Ha, lopatka. Lopatka, lopatka. Hozir, hozir. Mana. Ber. Tak, mana. Ber. Mana eshikni anaqa qo'ying. Boshqa xizmat qilmaydi bo'ldi. Ma'mit g'alati bo'lib qolibdi, lekin to'g'rilab yuborish kerak. Tak. O'rtani bundoq ochamiz, a. Voy. Voy. Ben o'ynagan joy qolgandim-ku. Voy, adashib ham ketdim уже. Uxlasa bo'ladi, yot. Voy, voy. Havoda kravatmi? Ana turdik. Yomg'ir, yomg'ir yana yog'yapti. Ha, endi. Uchta botdi. Voy. Ber Azilloh taxta. Hozir. Me. Kirkada chopasmi? Qani. Qani? Mana tashladim-ku. Qatga? Siz oldingiz, adashmasam oldingiz, oldingiz. Yetmasa-chi bu? Ha, yetmasa yana beraman. Och. Mana bu g'alati turibdi, shuni olib boraylik. Valla o'zinglar yaxshimisizlar, yuribsizlarmi? Charchanman. Yana daraxt kerakmi? Ha, ber. Hozir. Kesha. Ne? Tesha. Lekin daraxt yetadi menimcha. Ancha yetib qoladi. Yetarmikan, ha, Bitta g'or daraxt? qaziyman lekin shu yerda. Uydanmi? Ha. Yo'q, nari ko'chadan qazing. Biza hozir ana qilib kelishimiz kerak. Qum olib kelishimiz kerak. Olib kelamizmi qum? Qayerdan olib kelamiz? Faqat bitta odam borishi kerak edi. Yo'q, boraversak bo'ladi. Uyimizni anaqa topolmasak, a так bitta o'laveramiz. Saqlan, inventar saqlanib bo'lgani, qilingani. Uyimizdan tirilamiz ham. Ha, uyimizdan tirilamiz. Qochib turing, qochib turing, uraveraman sizni. Bo'ldi, pol bitdi. Нормально. Pol bitdimi zo'r. Ha, biza qum olib kelishimiz kerak. Qum bo'lmasa bo'lmaydi. Ketdik, ketdik. Anaqa yasash kerak unga. Nima Voy. yasash? Oti nima edi? Лопатка. Menda bor. Nechta qum kerak? Qum topdingizmi уже? Ha. Ko'p bo'lsa qancha yaxshi, ko'p bo'lsa yaxshi. Qancha ko'p bo'lsa yaxshi. Siz qayerga ketib qoldingiz уже? Ha? Qanisiz? Shu yerda. O, bizga уже sayyoh keldi. Kim u sayyoh? Mana bu lamalar bilan birga yuradi, ham sayyoh, торговля. Yo'q. Hop, Ushlab ha. tur, ushlab tur. Yorib hozir. Nima qilamiz? O'ldiramiz. Yo'q, o'ldirmang, bizlar bilan yana yursin. Qayerda u? Mana uyimizdan oldida. Aziz. Lamasini ustiga chiqib oldim man. Tuflayapti. Ha, ursam menga tuflaydim. Oh, tuflayotgan. Отказать. Bular menga ulanib qoldi eng qizig'i. Qanaqasiga qilib qo'ysam bo'ladi bularni? E, bularni anaqa qilib qo'ydim-ku man. Nima qilib qo'yding? Qo'limga anaqa qilib qo'ydim, boylab qo'ydim-ku bularni. E, qanaqasiga endi? Nechta qum kerak azizlar? Так. Nechta bo'ldi o'zi? 55 ta. Ana ozgincha choping bo'ldi. Tuflaydim endi. Tuflolmaysan. Umringiz omon bo'laman. Lamasini o'ldirardingmi? Bitta lamasi ketdi bo'laman. Tegma bo'ldi. Nima gap? Mana senga. Ol. Ol. O'zingni lamingni terisi. Xo'p. Bo'lib qoldingizmi? Почти bo'ldi. Oppa. Nima bo'ldi? Chaqmoq chaqdi. Shunaqa. Bo'ldi, olib kelavering, qancha bo'lsa ham. Yetib qolar. 64 ta 12 ta bor. Ha, bo'ldi, yetadi. Olib kelavering. I zombilar, zombilar, zombilar. Tezroq keling, qorong'u tushibdi уже. Qorong'u tushganmi nima balo? O, o'ldiring. Voy, otyapti. Ey, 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 O, o'lib ketmaylik. ey, ey. Kravat esa, kravat esa. Kravat esa, kravat esa. Hozir, hozir. Kravat esa, O, kravat. yetaymi Kravat esa, akam? kravat. Hozir, hozir. Chiq. Ana. Bo'ldi, Voy, o'lib ketishimizga sal qoldi. Voy. O, uyimizga tushsa yomon qoladi lekin aka. Xudoga shukur. Voy, nima bo'lib ketdi hozir? Ana торговля. Ketib qoldi manimcha. Mana lamas shu yerda. Lamas shu yerda. Creeper, creeper. Qoching, qoching. Bizani uyga olib kelmang. Ne Yaxshi. bo'lyapti? Voy, ketyapti. Ketyapti, uyimizda portlatma. O'ziga qarab ketyapti, наглый. E, onangni. Voy, onangni nimaga? Voy, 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 voy. Qoching, qoching. O'ldim. O'lmadingiz, o'lmadingiz hali. Bo'ldi, bo'ldi, shu narsa yeb olay aka. Nima bo'lib ketyapti? Pastdami ular? Hozir umriga zomin bo'laman-da bularni. Qarab tursin. Ketdimi? Tushamizmi pastga? Jonim yo'qmi? To'ldiring joningizni. Sekin sekin to'lyapti. Akamga tegganini yoraman hozir. Sanmi creeper? Ma. Voy. Ha, ana, ana, mana, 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 mana. Торговля mi shu? Торговля emas, bu sayyohchi, sayyohmi shunaqa. Sayyohchi. Nima beradi u bizga? Изумруд bersak har xil narsalar beradi. Ko't yetib qolsin. Creeper turishini qarang. O, mani ko'rdi, mani ko'rdi iflos. Kelyaptimi? Menga qum bermaysizmi? Ha, ma, kel. Kelyaptimi oldimizga? Bilmadim. Yo'q, yo'q, bo'ldi, bo'ldi, yo'q. Voy, voy. Bor, мусор laringizni berasiz menga. Nimani ovozi? Bilmiyorum. Песок. O nechta olib keldingiz? A, 64 ta, 12 ta. Yana kimlar yuribdi? Pastda creeper ko'rdi mani. Ey, Uyga olib kel. ko'rdi, ko'rdi, ko'rdi. Qoch, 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 qoch. O'ldirib yuborish kerak. Ha, yo'q, bo'ldi, ko'rmadi. Sen sani ko'rdi, bor. Mani ko'rdi? Ha, bu nima, quyoshda o'lmaydimi isqirt? Yo'q, yo'q. Qani mani ko'rgan? O, nari uyimiz nari tarafda turibdi. Ha, ko'r. Sayyoh. Nimaga bir Voy, mani ko'rdi yana, mani ko'rdi, mani ko'rdi. Mana shuni o'ldirib yuboraylik yana. Uyda mana bu yerga kelsa, mana bu yerga olib kel sekin sekin. Yo'q, ketyapti, u o'rmon bo'ylab ketyapti u yoqqa qarab. Qanaqadir вообще bo'lib qolgan. На принцип kelyapti oldimizga. Keldi, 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 keldi. Qoching, qoching, qoching. Voy, bitta creeperga qo'rqib yuribmizmi? Uy dabdala bo'ladi-ku, uka. Uy nari tarafda turibdi. Men olib ketyapman uni. Tillamas shayton uni. Ke. I? Uy ichidami? Uy ichida. Voy. Chiqdi, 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 chiqdi. Chiqdi, Olib chiqdi. keting, olib keting, olib Ey, keting. olib ketolma. Olib Paqillaydi keting. hozir, paqillaydi hozir, paqillaydi. Hazillar, tezroq o'ldir. Qani? Mana, mana pastda. Pastda? Qaysi pastda? Mana, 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 mana. Bu yoqqa. Bu yoqqa maraz. O'ldir, o'ldir. Jistik. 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 Ne u menga qarab kelyapti? Chort. Nima bu? Bu TNT yasasa bo'ladi bundan adashmasam. TNT. Tit. TNT deyiladi. Pastda. Hazillar, tezroq bitiraylik uyni. Bo'ldi. Kelaveradi bunaqa marazlar bo'lmasa. Bo'ldi, bo'ldi, hozir pishib qolgandir. Ha, уже 11 ta anaqa tayyor bo'libdi. Inventarni narsa ko'payib ketibdi. Bitta anaqa yasab olish kerak. Торговля. Ey, торговля. Kuchuv bormidi? Kuchuv bordi, sekin kechasi tushyapti. Kuchuv bormidi? Boya eshitdim, kecha eshitdim ovozini. Kuchuv yo'qmi? Kechasi tushyapti sekin. Kuchuv bo'lsa boqolardimda, ikkita suyagim bor. Qayerdan olding suyak? Boya anaqani o'ldirdik-ku. O'rgimchaknimi? Yo'q, o'rgimchakdan tushmaydi suyak. O, ana yerda o'rgimchak yuribdi. O, mana, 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 mana. Ey, братим. Торговля uyga olib kir. Торговля ni uyga olib kirib bo'lmaydi. Nimaga? U o'zi xohlagancha yuraveradi. Sayyoh o'ldirib tashlamasin. Uyimizda xudo xohlasa zo'r chiqadi. Faqat boyatan o'yin kulgi qilib yuribmiz. Mana bu kravatni qo'ygan joyim bor. Girt girt qilib qo'yib yubordingmi? Да, да. Bitta qarang, bitta joyga mana siznikini qo'yaman bu yoqqa, o'zimnikini chetga qo'yaman. Короче, har bittamizni oldimizga сундук qilib qo'yaman. Давай mi? Давай. Hop, сундук bor bitta, bitta сундук bor. Endi ikkinchi сундук ka yasayman. Aha. Mana bu meni сундук im. Bu sizni сундук ingiz. Xohlagan narsangizni qo'ysangiz bo'ladi bu yoqqa. Ana. Okey. Joyimiz bor. O'rtaga narsalar joylashtiramiz. Так, o'zimiz uchun zo'r, lekin temir topishimiz kerak edi. Temir qiyin topish. Bitta g'or kovlamaysizmi aka? Mana bu yerda, ana buzilgan joydan. Mana, mana, mana. Ha, o'shdan kovlayveraman, haliroq o'zimga joy qilib. Bo'lmasam temir topmasa hozir ahvolim juda ham og'ir. San tezroq bo'lgin. Kirib keladi hozir. Bombardiro. Bombardilo. Creepiriro. Yo, уже anaqalar qol. Voy. Eshikmi? Yo'q. Qo'yib yuboribman man buni. Qatga. Yo'q, oydan anaqa voy eshik qo'ymabmiz ayo bizni. Eshik qo'ymadim. Mana ham bitta qo'yamiz eshikni. Siz mana bitta bitta кирка bilan bitta топор da ko'la yuboring aka. Ya man kish nimam yo'q mani. Hech narsangiz yo'qmi? Паучный глаз bor ekan menda. Uni yeb ko'ring bitta. Nima bo'ladi? Zo'r narsa bo'ladi. Jonim ketadimi? Na, joningiz vashshi ketadi lekin. Tuflayaptimi nimadir? Торговля. Sayyoh. Nimaga keldi bu? A? Bizani uyimizdan eshitib keldimi endi? U o'zi kutilmaganda kelib qoladi bu. Bizga nimadir sotmoqchida bu. O'shaning uchun kelgan. Lekin bizning изумруд imiz yo'q. Изумруд qayerdan olinadi? Изумруд g'ordan olinadi. Qiyin chiqishi lekin. Ha, вообще qiyin. Chiqishi 0,001%. 0,01. Qochib turing aka. Urib yuboraman hozir, qochib turing. O, ana. Eshigimiz ham bor. Ha, bu kerak emas narsalarni qo'yib qo'ydi boru. Hozircha qilich kerak emas menga. Bu kerak emas. Bu ham mana bu zemlya, taxta, eshik, Eshik, teshik. Tosh. Mana bu ham mana qolganlari kerak ekan. Xo'p, oynamizni почти bo'ldi menimcha. Bu yoqqa kelingda aka. Короче, hozir anaqa qil. Nima qildingiz endi hozir? Hamda turgan ekan. Hozir bizani eng topishimiz kerak bo'lgan narsamiz bu temir. Temir topmasak bo'lmaydi. O, ot otdimi yana? Ot, ot. O'qlaring, o'zimga olaman. O, tuyg'izdi isqirt. O'shani o'ldirib yuboraylik. Yur. Qaniydi? Торговля yonida. Bu yoqqa. Qochishini qara. Ha. Bo'ldi, o'qlarni ham suyagini ham oldim. Kamon qanaqa yasalardi? Ha, o'rgimchakni anaqasi kerak. Ko'zimi? Yo'q, ko'z emas. O'rgimchakni to'ri kerak. Keyin taxta kerak, keyin anaqa kerak edi, nima edi? Cho'p kerak edi. Торговля ketdik. Ha, g'alati. Zo'rlayapsizmi endi? Bo'ldi, oynamiz bitdi xullas. Ana endi tepani qurib olamizmi? Давай. Tosh kerakda aka, toshlaringiz yo'qmi? Mana, qancha tosh kerak? Ko'p kerak. Ma. Ko'proq kerak Ma. iloji boricha. Oh, bo'ldi, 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 bo'ldi. Kir, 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 kir. Ikkinchi etajini ham qurib olamizmi? Торговля kir. Kir, ha. Keyin chiqarmaymiz. Ke, kir. Ey, пошел bo'lmasa. Kir. Ey, ma. Qorong'i tushyapti. Siz ham qurishib yuboring aka. Ber. Me. Oy. Oy. Me. Oy. Tepaga. Voy. Tamam, bu yoqdan qo'y. Hozir. Bola albatta videomiz yoqayotgan bo'lsa like bosinglar, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Do'stlar, men YouTube studiyamga qarasam juda ham yaxshi Statistika ko'rib turibman. Hammanglarga rahmat bu uchun. Ha. Rahmat hammanglarga. Lekin streamga kelganda aktivimiz past bolalar, o'shaning uchun buni to'g'irlasak anchagina yaxshi bo'ladi. Qani zombi, pombi, kombiylar. Bilmadim. Qolganini o'zingiz ko'rib yuborarsiz, a? Chunki mani toshim tugadi. Hozir ozgincha qoldi. Bo'ldi, yaxshi. Bitta it bo'lsa boqib yuborardim lekin. Zombilar bor aka, eshigimdan buzib kiradi, bilasizmi? Серьезно? Ha, bizani ko'rsa agar uyimizga kirib ketganimizni ko'rsa, ani ko'rmaganmisiz? Kelyapti, kelyapti, kelyapti. Orqangda. Da, mana ko'rdi bizani. Ha, qarang. I? Kirolmayapti-yu. Nimaga unaqa qilmayapti? Uring, uring. Uzr, uzr. Urib yubordim sizni. Va jonim yomon yeb tashladi lekin. Manikini ham. Tezda uxladingiz. Bo'ldi, bo'ldi, uxlaymiz. Yaxshi bo'ldi выживание, lekin. Bu mana. Bu уже nechinchi kun? 4-kunimizmi yo 5-kunimizmi? Bilmadim. Ha, yonyapti. Yonyapti. Bizani ko'rib yonyapti. O'zi Yo'q. yonib o'lsin. O boshida anaqasi bor ekan, o'g'li bor ekan buni. U yomon qiladi. Yomon qiladi u aka. Yomon uni. U ana yonyapti. Skeletmi u? Skelet, skelet. Bitta g'or qazing endi aka. Hali ham sayoq mana shu yerda. Skelet, skelet. Bitta g'or qazing. Ke, ke. Bitta g'or qazing. Eshityapsizmi? Ha. Bitta g'or qazing. O'sha portaladigan joydan. Yo, yoqdan qazish kerak emas. U mana bu yerga g'orga olib borib qo'yadi. Mana bu yerda bor-u g'or. Qani? Mana bu yerda. O'ng tarafimizda. O'ng taraf. Mayli. O'sha yerga borib qo'yadi. Bitta g'or qazing-da, bo'lmasam. Unda. Bitta g'or qazisangiz yaxshi bo'ladi. Bizga temir kerak hozir основной. Juda ham ko'proq temir kerak. Temir nimaga topish problema bo'lib qolgan, tushunmadim shu narsaga ham. Menga yarashgan bosh kiyim. Sen mana shu yerda anchadan beri turibsan, lamalaringga yo'qotding. Ke, seni o'ldirib yubora qolay. Pastda g'or bor ekan, tushamizmi? Men tushib olganman o'sha. Tushganmisiz? Qayerdan tushdingiz? Shunda uyimiz to'g'risida. Ha, yo'q. Qanaqadir ovozlar eshitilyapti. Qani temir topdingizmi? Yo'q. Yuring, ketdi. Apasini ekan lekin. Apasini, ha. Voy, apasini ekan anchalik. Lekin tushsak bo'ladi lekin. Давай, tushamiz, ketdi. Mana bu yerda ko'mirlar bor ekan. Siz ko'mirlarni olib turing, men temir qidirishga harakat qilaman. Mana yerda как раз suv bor ekan. Temirmi u? Voy, temir emas ekan. Temir topish problema bo'lib qolgan ekan, a. O, zombilar pastda уже. Pastda zombilar aka. Pastda конкретный zombilar bor. Yo, yondiryapsan ularni. Ha, o'zimga qaratib yondiryapman. Temir lekin ko'rinmayapti mana joyimdan. A так tushsak bo'ladi, lekin ko'p qolib ketamiz. Chiqishga sal problema. Ну, resurs yig'ib chiqamizmi o'sha yoqqa? Ha? O'lib deyapsanmi? Yo'q, o'lib emas, resurslarni olib qo'yib, olib o'zimiz uchun keyin chiqamizmi dog'mi? Resurslarni olib o'zimizning narsa kerak. Boyliklarnimi? Yo'q. O'zimizning narsalarimizni, anu, там himoya uchun narsalarimizni olib dog'mi? Himoya uchun ishlamaydi. Voy, temir. Qani? Mana oldimda xazonma. Voy, bitta dona ekan. Bitta dona berishdi pastli. Voy. O, yana temir, yaxshi. O, yaxshi 3 ta. 4 ta. 5 ta. 6 ta. 7 ta. 8 ta. 9 ta. 10 ta. И 11 ta. 11 ta, hozircha 11 ta temir yig'a oldim man. От души temirmi u? Vo, pastda o охотник lar-yu. Nima? Skelet, creeperlar bor pastda. Pastga tushish xavfli xullas aka. Qayerdasan sen? Man g'or почти pastidaman. Почти pastidaman. Siz oldimda ekansiz. Qayerdasan deysizmi? Qayerdasan deysanmi? Xo'p, nima qilamiz? Man lekin temir yig'a oldim, siz E, temir menda anaqa topmadingizmi? bor ekan. Nima? Oti nima edi? Hozir. Ha, bor. Kamon. Kamon? Ha. Serios? Да. Xullas, boshqa temir topolmadik. Yo'q. E, bor, man ko'rdim, lekin u yoqqa tushish вообще xavfli. Вообще xavfli lekin. Hamma temir ko'rsat, man ham ko'ray. Bir yillar bo'ldi yo temir ko'rmaganimga. Kesha. Oho, mana bu yerdan chiqish kerak ekan aka. Qayerdan chiqasiz? Lekin o'lib qolsam xafa bo'lmang. O'lib qolsam lekin aka, to'g'risi yomon bo'lib ketadi. Nima bo'ladi? Voy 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 voy, suvga tushib ketdim man, suvga tushib ketdim. Voy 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 voy. Bloklarga chiqib olay. Bo'ldi, chiqdim, chiqdim. Temirlar yo'q, e, hayronman. Mana bu yerda lekin ko'mirlar bor ekan, olib qo'ysangiz bo'lar ekan. Bo'ldi, uyimizga kelavering aka. Uyimizga kelavering. Hozir. Xo'p, общий narsa anaqamiz pishibdi уже. Endi temirni qo'yamiz. Xudoga shukur, temir topdik. Endi ikkinchi etajini quramiz ham. Ay, qani temir qo'yapsan? E, mana shu temirmi? Ha, temir. Olib turinglar, jim tur. Невероятный железо shumi? Ha. Точный. Да, да. Yo'q. Ha, men buni nechtasini tashlab yubordim-u? Serios. Bundan faqat g'isht qursa bo'ladi deb. O, men ko'rmadim. Tashlab yubordingizmi? Ha? Voy. Aka. Birinchi nimaligini ko'rsatmaysizmi menga? Voy. Billa, nima qilding, Zillo? O'tgan выживание da o'zing ham tashlab yubording-ku, g'isht qursa bo'ladi. Yo'q, men anaqa mana yashil bilan anu rang bo'ladi, sabzi rang bor-u. Shunaqa rangli temir bo'ladi. O, bizga щит yasasak bo'lar ekan ikkalamizga. Bittadan. E, uchta yasasa bo'lar ekan. Bit yasab beraymi sizga? Давай, yonimga qanaqa qilib qo'yib olaman endi щит ni man? Bilmadim. Щит yasab ko'raman, yasab ko'rdim mana bitta. Aniq. O, mana qo'limizda avtomatik turibdi, qani? Vo, qani tashlachi menga. Hozir yasaydi yana bitta. I Da o'tirsak bizga yopilib qoladimi? Bilmadim. Ha, o'tirib ko'rchi. Mana. O'tirib ko'ring. Turibdimi Ha, qo'limda? ha, ha. Ha, o'tirsa yopilar ekan. Да, да, да. Zo'r-ku, a? Agar топор larni olib. Zo'r lekin, zo'r. Man lekin hayotimda mana shu Minecraft o'ynaganimda щит qo'limga ushlab ko'rmaganman hali. Umuman ushlamaganman. Bo'ldi, olanlaring, man go'shtlarimni qovurib olay. Temirlaring. Pishdimi hammasi? Ha, hammasi pishdi. Beravering menga. Ol, ol, o'zing ol. Go'shtlarimni qovurib olay. Man o'zimga bitta nima yasasam ekan? Bitta топор yasab olaman temirdan. Sizga nima yasab beray? Menga топор, кирка yasab bera qol. Bittami? Ha. Faqat bittaga yetadi-da. Bo'ldi, bo'ldi, bitta. Так, bitta кирка yasadim sizga. Me. Me. Ber. Shu. Qichiq bo'ladi, lekin sifati temirni. Oltin qazisa ham bo'ladi bunda. Yana ortiqcha uchta temirimiz bor ekan. И daraxt. Keyin bu топор ni solib qo'ysam bo'ladi. Lekin zo'r bo'lar ekan щит lekin. Qanaqasiga qo'limizdan olsa bo'lar ekan buni? Tashlab yuborsak qo'limizdan olinadi. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Zo'r ekan lekin menga yoqdi. Xuddi birinchi marta Minecraft o'ynayotgandek bo'lyapman. Ovqatimizni olaylik. Nimaga ovqatimiz bu yoqda? Bitta. Ovqatimni olaylik deyapman-da. Ha, men tegman ovqatim. G'orga tushamizmi? Bitta uxlab olib. Men oldim ham ovqatni. Men olmadim uni. Hech yo'q. Ovqatni olmadim lekin, серьезно. O'zingiz olgandirsiz. Siz o'zingiz сундук ingizga hech narsa solmaysizmi? Solaman. Suyagim bor ekan menda. Suyak? Yaxshi-ku. Voy vo. Ha, Uchta. bular senga kerak qolar. Nima? 28 ta qoldi. Aha, yaxshi, yaxshi. 64 ta ham bor endi bu. Свойский da endi. Xullas, hozir qorong'i tushdi, uxlayveramizmi? Давай. Go, давай. Albatta, videomiz qiziq bo'ldi, bo'ldi, like bosinglar. Давай, ketdi, ey. Qayoqqa? Yuring, yuring, ketamiz. Щит ing qani? Щит im bor. Щит ing yo'q. Tushamizmi qo'lingda. pastga? Щит ing yo'q qo'lingda. Hozir olaman qo'limni. Qo'limga olaman. Menda turibdimi? Ha? Menda turibdimi? Sizda hozir qarang. Yo'q, sizda turmayapti. Nima bo'ldi? Ha, mana bu щит ingizda bor-ku. Ha. Ana inventarga kirib o'zingizni narsa o'zingizni nima deb bultga kirasiz. Ha, bo'ldi, endi turibdimi? Qani? Ha, endi turibdi, endi turibdi. Mana bunaqa qilsam turibdimi? Qani? Chap qo'lingizga olishingiz kerak uni, ey. Qanaqa qilib chap qo'limga? Mana, bu yoqqa keling-da. Так, buni olib, mana bu yoqqa kirib, bundoq olasiz, bo'ldi. Ha, bo'ldi. Mana shundoq yasab oling narsa. Hozir tushamiz, aka. Eshityapsizmi? Tushamiz hozir. Ovqatlaringizni oldingizmi? Hamma ovqatlaringizni? Go'shtlarimni pishirib olaman. Pishib turaveradi bular, ketdik. Hozir, hozir. Кирка yasab olay o'zimga temirdan. Orasi qirdi. Ketdi. Uchta ortiqcha qolgandi-da. Yuring. Jang qilamizmi ular bilan? Qilichingiz bormi? O, mana buni. Bor. Uy, bittada o'ldirdi. Aniq bor qilichingiz? Ha. Ketdi. Voy, resurslarimiz bormikan? Ha, resurs bor. Resurs bor. Man aytgancha qo'limga щит imni olmayman-u. Voy, tashlab yubordim. Ha, yo'q, oldim, oldim, oldim. Ketdi. Ko'rgandim temir, o, ana yerda. Hozir biz boylik ketidan yuguramiz-da shunda, to'g'rimi? O'lib ketmasak bo'ldi. O, temir mana, temir, temir. To'xta. Oling. Biz факел yasab olish kerak. Mana nimani hozir? Qaysi? Ishlayapti-yu. Ha, u bilmadim lekin. Ha, katta g'orga keldi, yo'q aka. Katta g'or emas unchalik lekin. Unchalik katta g'or emas ekan. U pastga tushish kerak aka. O, temir mana. Mana temir. Siz ko'mirlarni ham olsangiz bo'ladi так. Voy. Voy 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 voy. Qorong'i bo'lib qoldi. Voy, suv quyib yuborganingizni qarang. Voy aka, nima qildingiz? Бля, qanisan? Shu yerdamanmi? Voy, yomon Yopdim, qoldi. Suv tarqaldi. Voy. Shu bittada qorong'i bo'lib qolganiga hayron bo'lib qoldim boru. Yopdingizmi suv ish qilib? Tegmang mani temirimga. Yetdi, qidiramiz yana. Tepada yo'q. Unaqa katta g'or emas ekan o'zi bu. Katta g'orga. U tepasida joy bor ekan. Yuring, yuring. Chiqamiz. Tepasida adashmasam joy bu. Nimani ovozi kelyapti? O'sha, Qanaqadir monsterlarmi deyman-da. Hozir, hozir, hozir. O'lib qolsak, inventar bilan tug'ilamiz, xullas. Balkim, bilmadim. Temir topdim yana. Uf. Chiq, chiq. Yo'q, temir yo'q. Tepa tepasi yo'q ekan, qarang. Tepasi yo'q ekan. Chiqamizmi endi sekin? Ketdi. Ozgincha sal qidiraylik. Qorong'i bo'lmayapti, Xudoga shukur. Mana bu narsani aytyapman sizga, mana bu. Yashil, keyin anu sabzi rang narsa. Boya ishoning, shunaqangi ko'p monstrlarni ko'rdim. Hoppa, ketdi ey. Ketyapman уже man. O'zingizni loyingiz bilan chiqarkansiz-a. Ha, loy. Hozircha temir, siz nechta temir oldingiz aka? 5 ta. 5 ta. Kamda, menda 11 ta atigi. Mayli, necha. Sog' bo'ling. Bolalar, albatta videoga like bosinglar, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Bolalar, video stop. Bo'ldi, bolalar, biz qaytdik. Так. Senga yana nechta berish kerak? Nimani? Itga. Bitta dona suya berdim. It bormi? Ha, mana. Qani, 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 qani? Uyimizning yonida. Серьезно? Tezroq kel. Bo'ldi, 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 ketaman. Suyagim bor mani, suyagim bor. Inventarimda emas ekan faqat. Hozir shundan sundukdan olaman. Chiqib shu yerda. Tushib. Qani? Ketib qoldi. Mana, mana, mana. Hozir, hozir shunda suyagimni olib, shuni suyagimni olib. Tezroq bo'l. Hop. Ushlab turibman, tezroq bo'l. Bo'ldi, ketyapman hozir. 5 sekundda boraman. Bo'l, yo'qolib ketadi bu. Yo'qolmaydi. Mana. Ke. Ke. Tuzik, ke. O, mana. O'zimga o'rgatdim. Ketdi. Men bergandim bitta suyak lekin. Yo, bitta suyak kamlik qiladi bu. Bitta suyak kamlik qilsa kerak. Bir xilada bitta suyak ham uchadi lekin. Itim qani? Itim mana. Tuzik. Tuzik. Bobik. Da, Bobik deb qo'yamiz ismini. Tuzik. Bobik deb qo'ydim ismini. O'tirg'izib qo'ydim uyga. Uyga keling, uyga keling. Ha, o'tirishini qarang. Bobikka. Uyga keling, aka. Hozir, hozir, hozir. Bora oling. Bobikka o'tkazib qo'ydik. Wow, wow. Sanga, ha, hozir men senga qo'y go'shti beraman. Mana. Manimcha bolalar, bugungi videomiz нормальный bo'ldi. Albatta yoqqan bo'lsa like bosinglar, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar bolalar. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga xayr. Keyingi videoda albatta ikkinchi qavatini, ya'ni ikkinchi etajini qurishga harakat qilamiz. Aka, xayrlashib qo'ying. Xayr hammaga, layk bosinglar, aktiv ko'rsatinglar va keyingi qismini tezroq kutinglar. De, bo'ldi. Hammanglarga xayr, sog' salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, tugadi.